Hamma sanam sanam bizingiz. Ovni tilamiz. Prefer 13-chilarga yangi yangiligim bor. Qarangizda agar 13 noyabrgacha 500 tomlatimiz bo'lsa, shunga 100 almas talab beramiz do'stlar. 500 tomlatchi bo'lish kerak 13 noyabrgacha. Unda go 500 tomlatchi qilamiz. Do'stlar, uning shartlari ham bor-da. Comment yozasizlar, kommentda kimni kommentga ko'p like bosilsa, shunga 100 almas talab beramizlar. Va 500 ta obunachi qilgandan keyin talab beramiz do'stlar. Kimni kommentiga ko'p